Assalomu alaykum barchaga. Oğlan ko'rib turganim bo'yicha xursandman. Mana bugungi oshimiz 150 kilogramm osh. Всех приглашаем утренний плов, друзья. У нас сегодня плов 150 килограмм. Наш повар сегодня Ila, Ukron повар и Nuri повар. Bugun nasib bo'lsa xudo xolasa Nuri повар Rossiyadan keldi, Moskva shahridan. Ukron повар и ukamiz Ila повар. Nasib bo'lsa xudo xolasa mana 3 qozonda osh. Hammani taklif qilamiz. Всех приглашаем на плов, друзья. Osh turishga qarang, вообще gabi. 2 yoshga baxt, saodat, sihat, salomatlik tilaymiz. Qo'shgan bilan qo'sha qatsin. Kelasi yil beshik to'ylarga, aqiqa to'ylarga kelib xizmat qilish nasib etsin. Ilohim hammaga ana shunaqa to'ylar nasib aylasin. Mana o'zimizning O'zbekistondan nahorga oshimiz. Elijon, sog' salomat bo'linglar ota.